Yana bittasiga yaxshilab ko'rsating o'rtoqlar, buni chiroyligini qaranglar, yenglari ham вообще chiroyli. Buni kostyumlarini ham, shimlarini ham alohida-alohida umuman boshqa narsalar bilan kiysanglar ham bo'ladi. И вообще menga yoqdi. Chunchalari bor, qaranglar. Shimlarini uchini qaranglar, qanaqa qismaliligini menga вообще yoqdi. И bunimizga moslab men MM Shop'dan shunaqa krossovka kiyib oldim. Hermes brendiga qarashli jinsovkali krossovkamizga kelgan bilasizlar. Buni ochroq jinsili varianti ham bor, ya'ni krossovkami, и to'qroq jinsili varianti ham bor shunaqa. Keyin qorasi ham bor. Qayd qilsanglar bo'ladi. Ustimdagi dvoykani nech pul deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Va men sizlarga hozir buni rasvetkalarini ko'rsataman. Qaranglar, rasvetkalar. Nimchali variantlari bor. Shunaqa zamokli variantlari, oldi tugmali variantlari, mana pistolli variantlari. Xullas, yoqqalisi bor, yoqqasiz bor. Tepada ham mana xilma-xil rasvetkalar bor.